birlik tashabbusi va bo'linish oqibati abdtureb bilal azizi allohning insoniyatning dunyo oxiratlik baxit saodati uchun payg'ambarlarni avatib kitoblarni nozil qilishniki tub maqsidi allohning dinini ustun qilish musulmonlarning birlikda harakat qilishi ishkanligi munu oyatdan rovshan chiqib turudifarra dinni barpo qilinglar

yo'qotilmasa ojizlashtirib upuritishga harakat qiladi dushmanning hirisig'i qarshi bizda kuchlik energiya va qurol bo'lishi kerak u bo'lsiu e'tiqodimiz milliy birligimizdir e'tiqod milliy birlik yo'lida xalqimizning to'ligan badallarini til bilan tasvirlash mumkin emas mutlaq ko'p sondaki xalq iymon keltirgan dinining ilohiy to'g'ri din ekanligiga haqiqiy ishonadi. Milli birlik polmasdan düşməngə təqabül turğulu olmaydığanlıqımı işinidü. Ondaqdı dinigə sus qarış birlikimizni beylidən sundurduğan söz hərəkətlərində buluş qandaşmı millətni birləşdirədi sün. Özünü mən müsəlman, uyğur əvladı deyidığan hər bir kişi bu vaxtı ciddi oylınışqı doğru kelidü. Vətəndə 70 illik asaret cəryanında Şərq Türkistan xalqı diniy vatinni qug'dash yo'lida insoniyat tarixidagi ang iyg'ir badallarni to'ylagan millat desak qilcha oshiryotgan bo'lmaymiz o'tgan o'n yil ichida to'ylagan badallarimiz oldingi oltmish yillik badallarimizga selish turganda hassalab iyg'ir bo'ldi va davomlashmoqda bugunmi vatan sirtidagi xalqimiz g'ablat uyqusida ketaveradigan bo'lsa birlikdin so'zlab birlikning beligi tepa bossa qug'daydigan din ozod qiladigan vatan va millat qolmasligi ko'zimizga ko'rinib turmoqda alloh dunyonig oqibatini sababga bog'lab qo'ygan garchi bizni dushmanga selishturganda kuch imkoniyat yo'q bo'lsiu sog'lom aqida mustahkam iroda haqiqiy tirisholi bo'lsalar allohning va'dasi bo'yicha biz millatgamu qalbi nusrat oldini qilishi mumkin bugun hamma odam birlishishnin parizdin o'tib parizligini ta'kidlashvoidi

tadrji holda ust qurilma milliy birlik qurish mumkin bo'lgan ang sog'lom yo'l emasmi biz tarixdin biri nurg'un badallarni toligan bo'lsakmi natija e'tibori bilan ziyon ustiga ziyon tortib kelgan millat yana tartib o'timiz tarix betini varaqlasak 2-3 asrlik jaholat tapriqichilik biqindiliqdan qutul olmay bugungi kalduq bugungi realliqimiz haqiqatan echinarliq hamda bak qorong'ulik Təawət atdığı şüarlarımız həjmimizdən nəcə həssi çox, həm də WhatsApp, Facebooklarda da paylaşdırıldı. Həqiqi xidmət qılıyotqanlar xidmətin bixətir davamlışı üçün hikmət bilan köpüncü hallarda məxfi qılıyotadı. Düşmənin nə qədər hiyligar və xəşilikini düşünənlər xidmətlərini davran salmay qılışq məcbur. Bugünküdək həqiqi xidmət qılıyotqan əzimatlərni hər xil çiyinlər bilan ayıplab, til höqorətlərini yağdırıyotqanlar

оның ақыллық ва рәхбер бұлышқы лайақатлық ішкелігенің ішпадысы дұр. Милләтінің тәқдері үстіді башқа тұруват қаллар, дәтілаш, бір-біріні итерап қылмаслық, ұқтылаплар білен вақыт ұсырап қылса, ұзыңғы бармай дәуасыны қылуатқан милләт мұқ қылмасылыға мүмкен.